Assalomu alaykum, juma muborak bo'lsin hammaga. Gift konkursi bo'yicha yangiligimiz: ikkita prizimiz bor, ikkinchi, uchinchi o'rinlarga degan edik. Keldi ikkita priz. Bugun soat 9 da efir boshlanadi va 10 da o'ynatilinadi. Va ikkita priz ikkinchi, uchinchi o'ringa keldi. Nimalarligini sizlar bilan birga ko'ramiz. Yaqinroq kelgin, jigar. Ha, paketlari arabcha yozuqlar bilan. Vau. Qur'oni Karim va o'zbek tilida tarjimasi bilan. Mashalloh. Akalar, mo qaranglar. Vau. Mo qaranglar. Перевод i bilan ekan. Ha, arab tilini tushunganlar bu yerda o'qib, bu yerda перевод i bilan, ha, ma'nolari bilan tarjima qilingan holatda. Vau. Bu уже juda ham eng eng zo'r priz bo'ldi. Akalar, mana bu uchinchi o'ringa dedi. Mana bu uchinchi o'ringa va ikkinchi o'ringa deb tashlab ketdi akam. Mana bu paketdagini ko'ramiz endi. Buni chekkaroq qilib turaylik. Nima ekanmiz? Akalar, xo'p, yozig'i Sahih Buxoriy. Ha, bu hadislar kitobi ekan, akalar. Qanday ochiladi? Hadi mana. Hadislar kitobi. Voy, mashalloh, 1 dan 8 gacha bo'lgan hadislar kitobi. Bitta ichini ochaylik-da. Vau, mashalloh, bu oma qimmatbaho kitoblar. Mana bu narsani darslik qilib boshlab olsa, hadislar, akalar. Vau, bu уже ikkinchi o'ringa, akalar, va uchinchi o'ringa hadis Sahih Buxoriyniki. Shartlarini yana to'lig'igacha tushuntirib o'taman. Shunga diqqat bilan qarab qolasizlar. Avtobereke Instagram kanali, Avtoberekega поиск ga SS chiqadi. Avtobereke подписка bosasiz, bosdik. Avtobereke подписка bosgan kanallarga подписка bosasiz. Ketdi. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta. Bosildi. Oldin eski подписка bosganlar ham qarab qo'yinglar, bitta ikkita akkaunt qo'shilib qolgan, o'shalarga ham подписка bosib qo'yasizlar. Endi ikkinchi sharti bo'l, подписка bosib chiqqandan keyin 5 umra shu giftga oid video, mana bu video и mana shu hozir siz ko'rib turgan video ham chiqadi, shunga ham ikkoviga kirasiz, layk bosasiz. Layk bosgandan keyin komment yozib qo'yasiz nimadir deb va repost qilib turib, mana bu samolyotchani ezasiz. Samolyotchani ezib turib, "добавить в история" degan, "добавить в история" qilib turib, bitta ezib, bitta jo'natib yuborasiz. Mana, готов, ketdi, bo'ldi. Shart shu: shu videoga ham и mana shu siz ko'rib turgan videoga ham qilib qo'yasiz. Biz laykni ichidan tanlab olamiz.